Assalomu alaykum do'stlar, yaqinlar. JAC Qo'qon va China Motors muxlislari va obunachilari. Xudo xolasa bugun men ko'rib turganlaringdek China Motors, JAC Motors, ya'ni Toshkent filiali, главный ofisim. Sizlar uchun yangilik. Xo'p, JAC G3 modeli kelgan, kattaroq tonna olish uchun, misol 5 tonnali, 4 tonnali qidirib yurgan mijozlarimiz uchun benzin motor 1.8 atmosferniy metan propan tushadi. Narxiga keladigan bo'lsak, narxi 27 000 dollar. Mana ichlari ham konditsionerlari bor. Narxiga arziydimi? Xudo xolasa kommentariya qoldiringlar. Buni ham bitta cho'tka qilib obzor qilamiz. Xudo xolasa.